Kira o'sib ketdi. Hashashi tayyor bo'ladi, masalan. Yigirma bir. Yigirma yetti. Bo'ldi, keta qolaylik. Tikishga hech narsa qolmadi-yu. O'rtog'ingiz to'g'ri aytyapti. Yangi kelin ekansiz, uyingizga borib qoling. Borib tikishga ham hech narsangiz qolmadi. Tikishga narsam bor. Onamda qolgan dur bor. Ona цветочный. Ona narsasiga tega olmaymiz. Bo'pti, men ketdim. Erimni tikaman. Jin degansiz, ering tikasan. Shunday erkakni chestiz bormi sana? Chakagini o'chirib, nima qilaman, unaqa qulim shoiri, na bir gul beradi, na bir mani boqadi. Shuncha payt hayotda mani tikkan etadi. Erimni tikaman. Sizni Hayot gulzorga kezdim, tikonlari chiqdi yo'ldan. Nada tikonlari, turfa ilonlari chiqdi. 29. Erim o'zimga qoldi. Ha? Maston opa? 30. Borga boy, Yutug'imizni olib kelishga 12da boramiz. Cho'miltirib tayyorlab qo'ying. tilindi qalb Qirq kechayu 40 kunduz, ishon boshimda yulduz, yuragimda yig'lasiz. Yaxshi borib keldingizmi onasi? Adasi sizni qimorga yutqizib qo'ydi. Nima? 40 kechayu 40 kunduz cho'milganmidingiz? Ishon boshimda yulduz. Erim olib ketgan keldinglarmi? Xo'liqmang. Birovni eriga qarab qo'ygan joyimiz yo'q. Mana qarang, bugundan keyinchi qimor o'ynab yurmang, hamma. O'rtog'ingizga rahmat deng. Qimori pulini to'lab eringiz olib qoldi. Yur. Nafay? Shu uchun erni borida qadrlash kerak-ku. Har narsaga tikib o'rmasdan. Erini tik ko'radigan xotin menga kerak emas. Qani, yuring, qayoqqa?